Aka nechga ekan magazin arzonmi ekan? Arzon. Neydan keldingiz? Xanqadan. Xanqadan kelib turib shu yerga kelib oldingiz. Optim sen adam ekan. Optim seni hammalarni solishtirib yazim bilan ham shu Badrin olgan vaqtimda shuni mo'ljallavadim. Ha. Oxiri shu to'y etganda kelaman deb to'y 11-ida shunga deshashga oldim. Ha. Keldim. Demak hamma yerni solishtirib keldingiz. Boshqalar ham tavsiya etasizmi? Boshqalarim. Hammaga tavsiya etaman. Aylanib, yurib asıllar. Ana kelib turib bemalol o'zlarini xarid etaversangizlar bo'ladi. Sak gilamlari nomer yozilgan, bemalol kelib xarid etaverasizlar. Bu bag'az tankani yonida bo'ladi. Mana ko'rganingizdek mahsulotlar dumchuq. Hozir g'oli do'kondaman-da, g'oli do'kondagi odamni ko'rsangiz edi. Bular asosiy optimchi bo'lganlar uchun odamlarga qaranglar. Ya'ni bedan turib, Xorazmni hamma bursagina, Xiva, Urganch hamma yerni shu yerdan dastlab ketib olib ketadilar. Asosiy optimchi bular. Assalomu alaykum, hurmatli klientlar. Ular skidga tushtirdi, 400 ming so'mlanadi, 350 ming so'm etib beramiz. 350 mingdan. Erazga gilamni. Yana assortiment dumchuq. Ishini to'g'ram o'zim zo'r ekan buni. Dahshat ekan. 250 da 200 ming so'm tushdi. Kvadrati. Kvadrat metr. Magazin nomer ichadi? Sak gilamlari. Tag'ay desa hamma donadi bular. Mana ishini ham assortimenti dum zo'r ekan. Zo'r ekan haqiqatdan. 200 ming so'mdan zo'r narsa ekanlar. Sifati zo'r ekan. Svet ham zo'r ekan. Xivada chiqadi ona bobolari. Samarqandga ham sak gilamlar. Erazga gilamlar. Eronishmi? O, zakonli bunda. Hozirgi trenddagi gilamlar. Ha. Chichich yo'q bo'ladi. Bu g'ola dahshat ekan lekin sifat ham o'zim zo'r ekan. Klientlarga ko'rib tursizlar, hamma shu yerda. Bu optimchi zakonli ekan sifat. Bemalol. Qizil svet ham bor ekan, dahshat ekan lekin sifati boshqasi. Ag'a shunchalik obzor etdim. Shu Xorazm xalqi uchun ne ishlatib berasiz endi? Ayting qayin bir skidcha etma, ne ishlatib berasiz? Skidcha etib 5 millionlik hol olgana, 2-3 hol shuni bilan qo'shib beraman. Shuni bilan qo'shib berasiz. Qo'shib beraman. Yaxshisidan. Ha, agar men Xivada bo'lsam, Urganchdan bo'lsam, nedan bo'lsam? Farqi yo'q. Qayta Vona bo'lsa, yana Vonlardan yerlari yana skidchalari bor. Joy namozlik bo'lsanalari, uyda necha ish bo'lsanalari bo'lsa hammasini qo'shib beraman. Kishi dastlabkasi hammasi ichida. Siz magaziningizga kelib turib 5 millionlik xarid etgan odamlar shuni bilan qo'shib beradilar. Tikib, uyingizga borib o'lchab, razmerlarni to'shlatib, hammasi ichida. Sifatini zo'r tutdi. Klientlar shu tutdi. Manzili Bantarab bag'az tankidan girishdayladi. O'zi asosiy g'olib bozori o'ng qo'linda bo'ladi.